Yevropada karantin bekor qilingach iqtisodiyotni tiklash savoli kun tartibining birinchi o'rniga chiqdi. Izolyatsiya davrida tabiiyki, yevropaliklar kamroq pul sarflab, uning ko'proq qismini olib qo'ya boshlashdi. Ekspertlar oldingi hayot tarzi qaytgach, tovar iste'moli ham oldingi modeliga qaytishni kutishgan edi. Yevrokomissiya tomonidan oldinroq ilgari surilgan prognozda ham iste'molning katta sur'atda davom etishi Yevropa iqtisodiyotining muntazam o'sishini ta'minlashi taxmin qilingan edi. Ammo bugun yevropaliklar o'z mablag'larini sarflashni emas, balki ularni qora kunga atab bankda saqlashni afzal ko'rishmoqda. Bu ikkinchi to'lqin va ishsizlik qo'rquvi bilan bog'liq. Virusning keyingi mutatsiyalarini taxmin qilib bo'lmaydigan hozirgi sharoitda ularning harakatida mantiq bor. Eurostat berayotgan ma'lumotlarga ko'ra 2020 yilda Yevropada ishsizlik darajasi 9.5% ga oshadi. Yevropa Markaziy banki esa mart oyida koronavirusdan eng ko'p zarar ko'rgan Fransiya, Italiya va Ispaniya aholisi bankka 47 milliard yevro mablag' qo'yganini e'lon qilgan. Bu inqirozgacha bo'lgan oylardagi natijadan bir necha barobar yuqori.